bir ustozimiz bor yaxshi inson adham aka degan xolio tim degan o'quv markazi rahbari o'zbekistondagi hamma o'quv markazlarni eng birinchi ochgan odamlardan ingliz tilini rivojlanishini o'zbekistonda taxminan yuz foiz desangiz akalari bahrom aka bilan salkam bir yetmish oltmish foizini hissasini qo'shgan inson mana shukisi bo'ladi kecha ko'rishgandik zo'r hikoya aytib beridi shuni biligim keldi sizlarga ko'pchilikka foydasi tegsin deb aytyapman bir boy inson bo'lgan ekan ancha boy inson bir kuni oilasini davrasida choy ichib o'tirganda piyolasi qo'lidan tarseib tushib ketibdi choyi to'kilib sinibdi haligi boy o'ylanib qolibdida ancha o'ylanib tafakkur qilib bolalarim deda men darrov safarga chiqishim kerak sizlar o'zi tizim qilib qo'yganman pul tak tak keladi judayam tavakkali baland narsalarga tikmay tursalaring shunday bemalol yashab turasizlar hamma narsa sizlarga omonat sog' salomat bo'linglar qachon qaytishimni bilmayman lekin chiqib ketyapman mendan xavotir olmanglar deb narsalarni olib chiqib ketibdi safarga bir shaharga boribdi ancha yo'l yurib shaharga borib shu shaharda bitta katta boy bor ekan shu boyni yoniga boribdida yoniga borib boyga aytibdi hazrat men musofirman bitta ishga olsangiz dedi oylik shart emas qornim to'yib tursa bo'ldi e, yotoq joyim bo'lsa bo'ldi kun o'tib tursa shunga roziman dedi keyin ho'p debdida olib kelibdi dalaga olib bog'ida bog'da yuz tup olmasi bor ekan bog'ni qaysidir qismida keyin aytibdi mana shu yuz tup olmaga qaraysiz qiladigan ishingiz mana shu hosilga kirib yaxshi hosil bersa inshaalloh bitta olmani ko'rsatdi mana shu daraxtdagi hamma hosil sizniki debdi qolgan to'qson to'qqiztasi bizniki dei mana bittadan oladigani sizni xizmat haqingiz bo'ladi ho'p debdi bahor kelibdi shu yerlarni chopib tagi suv quyib rosa qarab haligi olmalarga qorovullik qilib shu kuzgacha kuz kelidida endi olmalar endi dahshat sotdi rosa zo'r sotdi mehnati bilmaydida haqiqiy ustasi ekan shu to'qson to'qqiz tup olma zo'r sotdid aynan mana shunga atalgani o'xshamay qolibdida hosil yaxshi bo'lmapdi keyin rosa boy hijolat bo'larmis bu nimaguruh bo'lib qoldi deb turib boshqa tubdan <tutum> beray desa yo'q yo'q yo, shart emas debdi hal musoqir keyin ikkinchi yil yana shu kelishuv bo'yicha endi to'xtang bu kasal pasali bormi debdi boshqa daraxt tanlab mana shu sizniki debdi yuzta daraxtga qaraysiz olmaga shu kuzda xirmonni yig'ayotgan payti mana shu daraxtdan qancha chiqsa o'sha sizniki ho'p endi yana oradan vaqtlar o'tib kuz kelibdi olmalar zo'r solbdi shu to'qson to'qqiztasi zo'r solib <laughs> ayni o'sha bittasi boy yana xijolat bo'libdida o'tgan yili am shunaqa bo'lib qolidi nima bo'lyapti debdi haligi musofirga aytibdi boshqasinin beray desa yo'q yo'q e договор hu mana shuni nazr qilgansiz shu kerak xudoni berganidi rizq ollohdan uchinchi yil bo'ldi uchinchi yil yana shu kelishuv bo'libi umuman boshqa bir daraxt ko'rsatd mana shu endi sizniki pbuham bu xudoyga shukur yaxshi chiqin keyin qarab qarabdi kuz bo'libdi kuzda olmalar zo'r sotdi to'qson to'qqizta olma zo'r sotdida bunga atalgani uch barobar zo'r sotdida halgi o'tganlarni ham qoplab olibdi dahshat sotibdi <laughs> keyn boy xursand bo'lib ketdi nihoyat yuzim yorug' bo'ldi a musofir ishchiga aytibdi uka debdi mana shu sizniki zo'r u ikki yil rosa hijolat bo'ldi oling sizniki mana nima qilsangiz qiling sotib biron narsa olasizmi desa haligi musofir aytibdi boya ota xirmon o'zizga l mana shu olgan haligi uchinchi yildagi olgan hosilim ham sizga roziman meni safarim qaridim menga ruxsat bersangiz haligi boy hech narsaga tushunmayapti keyin nimaga unaqa deysiz endi mehnatlaringizni mevasini ko'radigan payt ketasizmi desa aytibdiki boya o'zi aslida men ham sizga o'xshagan boy odamman meni ham sizga katta katta yerlarim katta katta tijoratim bor qo'limda ancha odam ishlaydi ha unda nimaga berga kelib ishlab yuribsiz desam bir kuni suv ichib choy ichib turgan paytim qo'limdan ushlab turgan qo'limdan o'zim idora tasarruf qilib turgan piyola nohosdan tushib ketib qolib choy to'kirib piyola sindi qo'limdan keladigan ish meni tasarrufimdan tashqariga chiqib ketib qoldim shuni tabil qildimki xudo menga sinov jo'natishni boshladi qandaydir balo keldi menga o'sha sinov boshimda ekan nima ish qilsam o'xshamasligini sezdim shu davrdan boshlab oilamni bolalarimni haqqi bo'lgan shuncha yil yig'ib topgan pulimni bir kattaroq loyihaga yok kattaroq tijoratga tikib o'sha balo boshimda ekan o'xshamay qolib bankrot bo'lib shu boshqalarni rizqiga zarar yetkazib qo'yishga shuncha yil qilgan mehnatimni oxirini no'l qilib qo'yishga qo'rqdimda bolalarimga hamma narsani tashlab chiqdim keladigan balo faqat kasofat o'zimga tegsin dedimda oldizga keldim xizmat qildim oddiy xizmatchidak e'tibor berdigiz birinchi yil o'xshamadi solmadi bildimki hali bu balo menga ketmadi sinov ko'rinmadi men olma bir tup olma uchun mehnat qilsam ham deydi o'zim alohida gektarlarimda ming tup olma ekib turib mana shu ishni boshlagan taqdirimda ham ikkalasi ham risk menejment degan narsa bor menejmentda haligi xavfni boshqarish o'lchash va boshqarish o'sha risk menejmentni sizga oddiy tushuntirishda bu keyin ikkinchi yil ham ko'rdingiz o'xshamadi bildimki hali bu bola meni boshimdan ko'tarilmadi uchinchi yil shuncha qilgan hamma o'xshamagan ishlarimn yillarimni xuddi hozirgi zamon tilida aytganda kompensatsiya kompensatsiya qilinganda uch barobar ko'p hosil berdi meniki aynan shunda bildimki bu balo har xudoga qaysidir ishim yoqib endi meni rizqimga baraka kirib topganim o'zimni yuqadigan paytga keldi sizlar ko'p aytasizlar aytsar kond budam qisqacha пробный ib turib endi menga ruxsat debdi qaytib ketibdi oralaringizda shunday odamlar bor sinovli davri bo'ladida yoki boshiga bir balo kelgan bo'ladi qaysidir amal uchun yok kimdir ko'nglini og'ritib qo'ygani uchun yoki har doim ham xato gunohdan keladi deyish ham noto'g'ri chunki payg'ambarimiz alayhissalom gunohdan pokzot bo'lgan hollarda ham eng ko'p sinov shu kishini boshiagakelgan xudo sinov berdi sizga sinovli muddatda siz nimaga ishlasangiz o'xshamayaptimi rizq ollohdanligini his qilib turing keyin tez nolishga shoshilmang hayotda ozgina to'xtangda orqaga qarang men qayerda nimani noto'g'ri qilyapman ey tahlil qilingda i kutingki inshaalloh har bitta qiyinchilikdan keyin yengilchilik keladi deydi o'sha tongga eng yaqin vaqt tunni eng oxirgi bir soati deydida o'sha eng qorong'u payt bo'ladi tunni eng qorong'u qismi tongga bir soat qolganda bo'ladi hayotingizda shu iplar tarang tortilib hamma narsa uchmu uch kelib qolgan paythu qiynalgan paytizda bilingki yaxshilikka yoki nurga ozgina qolgan bo'ladi shuncha yo'l bosib kelib oxirida tashlab ketmang hech qachon sizni umringiz o'tyapti mana shu sohada sizni shuncha harakatingiz energiyangiz ketyapti siz mana shu sohada ilm olib shuncha yemay ichmay kayf safo qilmay boshqalar siz bu yoqda uch yil yo ikki yil vaqt sarflagan paytigiz samolyot qiib pul ishlayotganini ko'rib qalbingizda qandaydir xijolatchilik yo norozichilik o'zizga nisbatan ishonchsizlik tug'ilmasin sizni olmayngiz sal kechroq soladi lekin uch barobar ko'proq soladi inshaalloh xudo beradida mana shaxmatda oddiy piyodalarni haigi berasiz nima uchun yutish uchunda kattaroq narsa yutish uchun ba'zan qurbon qolishga majbur bo'lasiz farzni olish uchun otlarni berishga to'g'ri keladida siz bo'lib ham ilm sohasidagi odamlar ilmni effektini natijasini bugunda o'zi olaman demang shunaqa maqol bor agar mehnatingni mahsulini hozir ko'rmoqchi bo'lsang deydi etinni o'zi qii tinkani bunday toza ishtirasan deydi agar bir yilda mehnatingni hosil rohatini ko'rmoqchi bo'lsangeydi dehqonchilik qilgin deydi agar bir umr ko'rmoqchi bo'lsang deydi ilm qilgin shogird chiqargan kitob yozindeydi de? ilm shunaqa buyuk narsaki bu to'g'ri hozirgi soatlarda yo yaqin oylarda bermaydi mahsulot lekin bitta beradi hammasidain o'tib ketasiz inshaalloh shu doim esingizda tursin o'shaning uchun sizlarga berayotgan savolim kimsiz qayerdansiz hayotda asosiy maqsadingiz nima va mana shu sohada o'zizni kelajagingizni ko'ryapsizmi yo'qmi viin degan narsa bor ya'niki odamda hayotda asosiy maqsadi pul yoki mana shu sohani rivoji degan narsani aniqlashtirib oorishni eng oson yo'li sizga agar bir tiyin haq o'a to'lab turilmagan holatda rizqi kelib turibdi kuningiz o'tib turibdi o'lib qolganiniz yo'q o'rtacha yashayapsiz zo'r ketganingiz yo' lekin mana shu soha siz borligingiz uchun zo'r rivojlanyapti dahshat ketyapti shu holatda hayotingizni o'tishiga va mana shu sohada jon berishga tayyormisiz mana shu savolga javob ha bo'ladigan bo'lsa rostdan siz kasbingizni fidoyisi bo'lasiz agar yo'q men bunga qoniqmayman deydigan bo'lsangiz siz shunchaki chayqovchi odamsiz soqqa qiladigan biz bunaqalar ko'pni ko'rdik hayotda haligi mana shu sohani rivojlantirish istayma istayma dey asi pul bo'ladi vaholanki pul kelmaydigan bo'lib qolsa srazi haligisini o'zgartiradi sohasini uchun hayotda qiyinchilik bo'lyaptimi yoki mevangiz hech ko'rinmayaptimi olmaygiz solmayaptimi bilingki shu yo oralaringizda jamoaviy ishlayyotganda endi kimnidir kasofati bo'ladi yoki sizni o'zizn shaxsiy kasofatingiz bo'ladia tarixda kim ar nol deb qo'yganmiiz bilmayman birinchi siz guruhmisiz jamoamisiz shuni aniqlab olish kerakda mana masalan maqsadi bir bo'lsa shu jamoa bo'ladi buyog' menejment ko'pchilik aytadida u gap xato gap maqsadr buni masalan avtobusda o'rtacha bir ellikta odam ketadi avtobusga chiqdingiz masalan любой bitta avtobusni ayting toshkentdagi nechchi bobir yuzo'tiz bir bir yuz o'ttiz bir eng mashhur talabalir sharchasi yurarkanshu madan sal sekin aytadiganbir yuz o'ttiz bir bir yuz o'ttiz birni ichida ellikta odam borda ellikta odam hammasi beui metroga kelmoqchia maqsadi bir o'sha ellikta odam jamoa bo'ladimi jamoa bo'lmaydi u guruh bo'ladi odamlar to'plami bo'ladi jamoa bo'lish uchun dard bitta bo'lishi kerak maqsaddan tashqari bir biriga yordam berish kerak hamma bir birini his qilishi kerak siz bir yuz o'ttiz birga bitta minasiz maqsadingiz shu haligi o kelish sizdan boshqalarni ham maqsadi kelish lekin bir biringizni tanimaysiz his qilmaysiz og'riqni bir biringizga yordam bermaysiz ishonmasangiz bir yuz o'ttiz birga chiqib turib birorta odamdan qarz so'rab ko'ring beradi konduktorga haligi pulim yo'q desa tushiruoradimideb konduktorni maqsadi ozi o'shaning uchun agar siz jamoangizda maqsad bitta bo'lib u lekin dardni hamma to'liq his qilmagan bo'lsa to'liq hammani niyati rostdan o'sha şey yoqqa borish bo'lmasa kelib kimdir yoliksga o'tib ketish yo bo'lmasa darsda qatnashib ketish kimdir pul pul ishlash kimdir non sotish kimdir yana boshqa yoqqa ketish maqsadi bo'ladida o's sizni eng oliy maqsadingiz bitta bo'lishi kerak jamoada hammaniki bir xil bo'lishi kerak in agar ko'rmasangiz bu hayotda o'zingizni mana shu sohada qanday tushunsangiz shunday tushuning bugunni o'zi to'xtatish kerak umrni isrofi bo'ladi buni kimdir uch yil kimdir o'n yil kimdir tug'ilganidan beri mana shu sohadada sizn agar aroil alayhissalomkei hozir joningizni olib turib ketib qoladigan bo'lsangiz siz rozi bo'lib ketarmidingiz mana shu hayotingizdan shu savolga javob berish krak tushunarlii rahmatkyingii